Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 16 aprel, haftani chorshanba kuni Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bu amakini mahsulotlari ekan. Xo'p, amaki. Eson-omonlikda chiqib oldingizmi mana? Xudoga shukur, Xudoga shukur. Yaxshi. Ramazonda dam olib. Xo'p, nechi pul deyapsiz ikki endi? Oy bo'ldi. O'g'lay. Bularimiz ХБ, hammasi сорочка larimiz bor. 85 mingdan pachkaga beryapmiz. ХБ, materiali yaxshisidir. 85 ming so'mdan pachkaga ekan. Hammasi. Mana shu aylanasiga 85 mingdan, a? 54 razmergacha bor. 48 dan 54 gacha razmer ekan. Donaga nechi puldan? Beraveramiz, donaga ham kelaversin. Donaga ham shu narx. O'sha narx. Xohlagan razmerini oladi, xohlagan Kelib rangini olsa oladi. bo'ldi o'zi. Ha, o'zi Jo'natib kelib olib yuboring, ketadi. o'zi yo'q. Hurmatli muxlislar, mana shu narsa kerak bo'lsa, rangi, puli ma'qul kelsa, rosa o'zlaring kelib olaverasizlar aka. Shu yerda uch xil rangi turibdi. Yana qanaqa rangi bor edi? To'rt xil. Sizni telefon nomeringiz? 91lik 91lik 323 323 54 34. 54 34 ga telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, hammasini materialni narx nimasi. ХБ, endi ХБ. shtamplari ham chiqadi, arzonlari. Qaysi? Ha, bu uzunroq, bu undan ham uzunroq. Uch xil, har xilda qilib qo'yganmiz-da. Bu Yaxshi. Manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'lyapti. Shunaqa gaplar. Ertalab vaqtli bozor 4:30, 5 ta boshlanyapti. Shuning uchun vaqtliroq kelasizlar. Kunduzi 11 gacha bozor bo'lyapti. 12 da xullas yig'ishtirib ketib bo'lgan bo'ladi. Vaqtliroq kelaverasizlar.